Kelimson, Ekub va Ekub mavzusi A guruh 1-1. 21 va 35 sonlarining eng kichik umumiy karalisi bilan eng katta umumiy bo'luvchisining yig'indisini toping deyilyapti. Demak, Ekub 21 va 35 ga qo'shishimiz kerak ekan. Ekub 21 va 35 ni. 21 va 35 ni avvalda ko'rilgan metoddan foydalanib Ekub va Ekubni topib olamiz. Demak, ikkalasi uchun bir vaqtda bo'linadigan eng katta sonni o'ylaymiz, 7 bo'ladi. Demak, natijalar yozamiz. 3 va 5 tushadi. 3 va 5 ni birdan boshqa umumiy bo'luvchi yo'q, ya'ni o'zaro tub bo'lganda eslatma sifatida chiziq chizamiz, chunki mana bu chiziqning tepasi bizda eng ko'pga mos keladi. Qolgan qismini qanday davom ettirishni bilamiz. Demak, 3 va 5 ni bo'luvchi qolmagandan so'ng qoida, ya'ni qo'shnob ichida o'yin qoidasi o'zgaradi. Metodimiz, metod ichidagi qoidani o'zgartiramiz. Endi bo'linsa ham, bo'linmasa ham istalgan bittasiga bo'lamiz. Masalan, 3 ga. Bu bo'linmaydi, o'zi tushib turadi. 3 3 ga bo'lsak 1 bo'ladi. Endi 5 ga bo'lamiz. 5 1 bo'lib tushadi. Bu o'zi tushib turadi. Demak, birlar kelganda yana bitta chiziq chizamiz. Bu bizga ikkinchi eslatma bo'ladi. Mana buning barchasi bizda ekuk, qisqacha k dedik. Ekukka mos sonni beradi. Demak 7 kere 15 bizda 105 bo'ladi. Ekubimiz demak bizda 7 bo'ladi. Ekukimiz bizda 105 bo'ladi. Javobi 112 bo'ladi. S javob.